Assalomu alaykum, futbol ixlosmandlari, e'tiboringiz markazda futbol dunyosi hamda dunyo futbolida ro'y bergan eng so'nggi yangiliklar bilan Real futbol kanali. Ayni paytda mana shu roligimizga like bosayotgan barcha obunachilarimizga yana bir bor o'z minnatdorchiligimni bildirib qolaman. Ekran oldiga yaxshilab joylashib oling, like bosishni unutmang. Bugungi dasturimizni boshladik. Real Pogbani tekinga qo'lga kiritib, unga katta maosh to'lashga tayyor. Madridning Real klubi Manchester United yarim himoyasi Paul Pogbaga yana qiziqish bildirmoqda. Marca nashrining yozishi yaqin oylar ichida madridliklar 28 yoshli fransiyalik futbolchining atrofidagi vaziyatni kuzatib bormoqchi. Agar Pogba EMU bilan mavsum yakunida o'z nihoyasiga yetuvchi shartnomasini uzaytirmasa, Real uni tekinga qo'lga kiritadi. Shunga qaramay, bu ko'chish klub uchun arzonga tushmaydi. Sababi Paul o'zining yangi klubida EMU'dagiga qaraganda ko'proq maosh olishni xohlamoqda. Ayni damda Manchester klubida yiliga 15.8 million yevro miqdorida maosh oladi. Realda esa u kamida 20 million olishni maqsad qilgan. Madridliklar ham bu summani to'lashga tayyor. Joriy mavsumda fransiyalik futbolchi EMU safida barcha musobaqalarda 13 ta o'yinda maydonga tushib, 7 ta assist amalga oshirishga muvaffaq bo'lgan. Eslatamiz, kommentariyada yozilgan omad silkasi orqali o'z omadingizni sinab ko'ring. Real Foot sehrli so'zini kiritib, 100 dollargacha bonusga ega bo'ling. Real Futbol sizga omad tilaydi. Tottenham Juventus yarim himoyasini sotib olmoqchi. Juventus yarim himoyasi Weston McKennie faoliyatini APLda davom ettirishi mumkin. Jurnalist Nikola Skriniar yozishicha, Londonning Tottenham klubi AQSh milliy jamoasining 23 yoshli futbolchisi transfer ustida ish olib bormoqda. Shporlar sport direktori Fabio Paratachi McKennie bilan yaxshi tanish. Sababi aynan u Turin klubida ishlagan paytlarda Weston bilan shartnoma imzolanish ustida ish olib borgan. Hozirda futbolchining o'zi bilan muzokaralar olib borilmoqda. Agar u rozi bo'lsa, klub rasmiylari Turinga borib, transferning yakuniy qismini amalga oshirishadi. Joriy mavsumda McKennie Juventus safida A seriyaning 9 o'yinida maydonga tushib, 2 gol urishga muvaffaq bo'lgan. Barcelona qishda Chelsea'dan Wernerni taklif etmoqchi. Chelsea va Germaniya milliy jamoasi hujumchisi Timo Werner faoliyatini Ispaniyada davom ettirishi mumkin. Marca nashri xabariga ko'ra, Barcelona bosh murabbiyi Xavi germaniyalik hujumchini o'z jamoasiga taklif etishni istamoqda. Klub rahbariyati ham Werner hujum chizig'ini kuchaytira olishiga ishonmoqda. Kataloniyaliklar qishki transferlar orasida Chelsea'ga taklif bilan chiqib, Wernerni ijaraga olish bo'yicha muzokara boshlamoqchi. Avvalroq Barsa qishda EMU'dan Edinson Cavani'ni taklif etmoqchi ekani, biroq United Uruguaylik hujumchi bilan xayrlashmoqchi emasligi haqida xabar qilingandi. Ma'lumot uchun Werner 2020 yilda 53 million yevro evaziga londonliklar o'yinchisiga aylangandi. 25 yoshli hujumchi joriy mavsum 7 o'yinda 1 gol va 1 uzatmaga mualliflik qilgan. Xavi Umtitining mehnatsevarligidan hayron qoldi. Barcelona himoyasi Samuel Umtiti jamoaning yangi bosh murabbiyi Xavining ishonchini qozonish niyatida. 27 yoshli fransuzning mehnatsevarligi Xavini hayratda qoldirdi. Murabbiy buni e'tiborga olmoqda. Ispaniya yoshi Umtiti mashg'ulotlarga boshqalardan yarim soat avval kirishib, juda ko'p shug'ullanmoqda. Payshanba kuni Xavi Barsaning qolgan o'yinchilari oldida himoyachiga yaqinlashdi va futbolchi uning rejalaridan o'rin olganini e'lon qildi. Ma'lumot uchun Umtiti bu mavsum birorta o'yin o'tkazmadi. Atletico'ga Morata kerak emas. Juventus hujumchisi Alvaro Morataning kelajagi noaniqligicha qolmoqda deya xabar beradi Tudo Fichachers. Ma'lumotlarga ko'ra, Juventus ispaniyalik futbolchi uchun Atletico'ga 35 million yevro to'lashga qodir emas. Bu narx pasaysagina Morata Turinda qolishi mumkin. Matraslarga esa endi 29 yoshli futbolchi kerak emas. Shu bois ular ispaniyalikning jamoaga qaytishini xohlamaydi. Joriy mavsumda Morata Juventus safida 14 o'yinda maydonga tushib, 4 gol urdi va 1 golli uzatmani amalga oshirdi. Uning bozor qiymati 45 million yevroni tashkil qiladi. Ziyechga xaridor topildi. Britaniyaning Mirror nashri bergan ma'lumotga ko'ra, Chelsea yarim himoyasi Hakim Ziyech faoliyatini Dortmundning Borussiyasida davom ettirishi mumkin. Ma'lumotlarga ko'ra, 28 yoshli marokashlik London jamoasidagi o'rnidan norozi va klubini o'zgartirmoqchi. Dortmundliklar esa qishki transferlar orasida uni o'z safiga qo'shib olishga tayyor.
2021-2022 yilgi mavsumda Ziyech Chelsea safida 10 o'yinda maydonga tushib, 2 gol va 1 golli uzatmaga mualliflik qilgan. Transfer Market portali futbolchining narxini 38 million euroga baholagan. Manchester United yulduzini Ispaniyaga jo'natmoqchi. Manchester United rahbariyati Cristiano Ronaldo kelgandan keyin asosiy tarkibga kira olmayotgan Edinson Cavani'dan bosh murabbiy Ole Gunnar Solskjaer orzusidagi transferni amalga oshirishda foydalanishi mumkin. The Mirror nashrining xabariga ko'ra, klub xo'jayinlari Urugvaylik hujumchini Sevilya himoyasi Jules Kundening transferiga qo'shishni rejalashtirmoqda. Ispaniyaliklar o'z safida tajribali to'plarni ko'rishdan mamnun bo'lishini bildirmoqda. Manchesterliklar esa katta maosh oladigan va asosiy vaqtini zaxirada o'tkazayotgan hujumchidan tezroq qutilmoqchi. Agar bu rokirovka amalga oshsa, Manchesterliklar Kundening transfer qiymatini inobatga olib, ma'lum miqdorda mablag' qo'shishi kerak bo'ladi. Bugun sizlarga yetkazmoqchi bo'lgan futbol yangiliklarimiz shulardan iborat edi. Video yoqqan bo'lsa, like bosishni unutmang, kanalimizga albatta obuna bo'ling. Xayr, salomat bo'ling.